Assalomu alaykum. Bizda 87-yil Chokka odam minaman degan shu bozorimizda почти родной bo'lsa, u foiz kraskasi bor mashinamiz. Holati ideal bo'lib turibdi. Holatiga umuman gap yo'q. Salonchilarga вообще gap yo'q. Hamma yog'i zo'r. Mashinani yaxshilari bor bizda. Ko'rib turibsiz. Нормальный holatda mashinada. Kelganimizga telefon raqamiga aloqaga chiqaverasiz. Namangan viloyati 3 tumanda turibdi mashinalarimiz. Kelaverasiz. Xudo xohlasa yaxshi mashinalardan qilib beramiz, minib haydab ketaverasiz. Qizilimizga bir e'tiboring. E'tibor bering, yaxshi holatda bo'lib turibdi. Ichkarida ham mashinalarimiz ko'p. Mashinalar ko'p bizda.